oilasining munosabatingiz, fikrlaringiz va e'tiboringiz bizning YouTube kanalimiz uchun O'zbekiston, mintaqa va butun dunyodan yanada ko'plab videolar tayyorlashga undaydi. YouTube'dagi BBC O'zbek kanaliga siz qoldirayotgan fikr va mulohazalarni men har kuni kuzatib boraman. Maqsad bitta. Sizga yoqadigan videolarni yana ham ko'paytirish. Biz BBC jurnalistlari xizmat safari bilan dunyo bo'ylab safar qilamiz. Toki dunyo O'zbekistonni tanisin, O'zbekiston ham dunyoni. Videolarimizga bildirayotgan munosabatingiz, ajratayotgan vaqtingiz biz uchun juda qadrli. Bizni ko'rishda davom eting. Biz bilan qolayotganingiz uchun tashakkur. Azizlar, YouTube kanalimizni oz emas, ko'p emas, 100 million martadan ko'proq tomosha qilganingiz uchun rahmat. Sizning munosabat va sharhlaringiz biz uchun qimmatli. BBC O'zbek bilan qoling. 100 million shunchaki raqam emas. Bu 100 million xil nuqtai nazar, 100 million xil fikr degani. Ular esa bizga mavzu tanlash, tayyorlash hamda ularni sizga yetkazishda yordam beradi. Kanalimizga obuna bo'lish bilan sizga qanday videolar yoqishini bizga bildirgan bo'lasiz. Va biz shunga qarab ishlaymiz. Bizni BBC xizmatlari ichida peshqadam kanallardan qilganingiz uchun sizga yana bir bor 100 million marta rahmat.